Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Salomatmisizlar? Ahli baytlar salomatmi? Charchamayapsizlarmi? Ro'zalar bilan Ramazonlaring muborak bo'lsin. Bizda endi eshittirganlar. Asallarimiz mana, Xudo xolasa, sotuvga tayyor bo'ldi. Inshaalloh, mana hali yana solamiz inshaalloh. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Xudo xolasa, aksiya qilib yubordik 75 mingdan. Oz qoldi. Где-то 120 kilocha qoldi, Xudo xolasa. 75 mingdan qilib yubordik inshaalloh. Agar kim 10 kilo, 15 kilo olsa, 70 mingdan qilib yuboramiz. 50 kilodan oshiq olsa, 68 mingdan qilib beramiz. Tez tezdan tanishlarga jo'natinglar. Qiyom emas, tabiiy asal. Kelib tekshirib olaverasizlar, Xudo xolasa. Duo qilib turinglar. Hurmatli birodarlar, vatandoshlar, boshqa davlatdan kuzatayotgan o'rtoqlarim, aka ukalarim, duo qilib turinglar hammalaring. Oilalaringga Alloh taolo baraka bersin. Assalomu alaykum.